Nexia 2 avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga kul rangdagi Nexia 2 avtomobili 2009-yilda chiqqan. Metan gaz baloni bor, 4-chi pokoleniya, 100 talik. Yevro diskalar bilan balonlari hali yangi. Mana avtomobilning ichki holati. Chiqol poligi bor, 2 quruq yurgan. Краскасы олдын. Крыло капотка бор. Капот на крыло бор. Краскасы пятно. Манаш. Пятно часы бор. Бролт мотор. Дайво эмблема. Кансонер бор. Автомобиль холаты яхшы. Kimi gün 8-ci ildə işləb çıxarılgən. Şotkası almaşdırılgən. Nomer paska çürülgən. Saka diskaları bilən. Balonları xalı xolatdı. Yaxşı yəngi xalı balonlar. Airbag bor. Пробегни қанча дейсіз аке? 11 000 километр жүрген. Автомобиль мына ички холаты. Поликлары бар. Краскасы тоза. Еш қайерде краскасы жоқ. Бензин билан жүрген. Buna zapaskaları bor. Cöyde çizikleri bilen türüptü zapaskaları. Avtomobil xolatı yaxşı, ideal xolatı. Kança diyorsunuz sakı? Kança diyorsunuz? 9200 dolar. Variant bor mu? Variant yok. Geliştirasız mı? Geliştirasız mı? Bülüs qancha? 6200. Telefon qilib gaplashsasizlar, kelishtirib beradi avtomobilni. Aveo Chevrolet avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga oq rangdagi Aveo Chevrolet 1.6 motor bilan ekan, 2009-yilda chiqqan. Metan gaz baloni bor. Люкс кансонер, евро диска билан. Балонлари холати яхши, халан чевирса бўлади. Пробег қанча ака? 1.9 пробеги. Ички холати, airbag бор, автомат коробка, дубайский вариант. Салон оқ. Багаж ночасизби? Mana gaz balon. Metan. Zapaska baloni, damkrat kulishlari hammasi joyida. Avtomobil holati yaxshi. $7200 deyaptilar narxini. Variant bormi aka? Variant. Aha. Gaplashamiz. Variantni gaplashadilar. Kelishtirib berasizmi? Kelishtirib beramiz. Kelishtirib ham beradilar. Aveo Chevrolet. Nexia 3 avtomobilini so'ragan obunachilarimizga oq rangdagi Nexia 3 avtomobili 2018-yilda ishlab chiqarilgan.
18700 kilometr yurgan. İç holatı ona. Hozir tablonu ko'ramiz. Airbag bor. Kraskasi toza, hech qayerda pitnos ham, urilgan joyi ham, kraska bo'lgan joyi ham yo'q. Hamma joyi toza. Propan gaz baloni bor, tabletka propan gaz balon. Mana damkrat ključlari bor. Aka. Mana orqa tomonni ko'rishingiz mumkin. Aka, nima, zapaska balonlarni ham berasizmi? Qancha deyapsiz? 8200 deyapman. 8200 dollar variant bormi aka? Yo'q. Variant yo'q. Kelishtirasizmi aka? Qani aytdim. Kelishtirib beraman, telefon qilasizlar. Nexia 2 avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga oq rangdagi Nexia 2 avtomobili. Dons 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Yevro diskalar bilan Lacetti kalpak, baloni hali yangi. Avtomobil ichki holati mana richak almashtirilgan, tablo almashtirilgan. Chihol uzuniki. Polikam uzuniki 4 shishalar, knopchni. Gaz balon bor. Kraskasi toza, faqat mana shu qirilda o'zgina pitnosi bor, bilinmaydi. 1.6 motor. Gaz balon tabletka. Mana. Damkrat ključlari bor. Aka, zapaskasi ham bormi? Zapaska balon yo'q. Mana orqa tomondan kolonkalar qo'yilgan. Qancha deyapsiz aka? 6,5 ming dollar. Variant bormi? Variant yo'q. Kelishtirib berasizmi? Kelishtirib beraman. Nexia 2. Nexia 2 avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga mokir asfalt rangdagi Nexia 2 avtomobili 2015-yilda chiqqan. O'zini diskasi, o'zini kalpagi, balonlari yangi, hali ancha yursa bo'ladi. 42000 kilometr yurgan. Mana ichi chihol qilingan, polik bor. Kraskasi toza, hech qayerda kraska bo'lmagan, 1.6. Gaz balon propan. Zapaska baloni bor joyida. Damkrat ključlari hammasi joyida. Bir yerda zangi ham yo'q. Mana eshiklar. Qancha deyapsiz aka? O'yinat tushadiganlar uchun. Qancha deyapsiz aka? 6,5 ming dollar. Variant bormi? Variant faqat naq kelishtirib berasizmi? Kelishtirib beraman, telefon qilasizlar. Nexia 1 avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga 2005-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomobili oq rangda 73000 kilometr yurgan avtomobil. Mana ichki holati, o'zini chiholi bilan turibdi, poliklari
kraskasida biron joyda aybi yo'q, faqat zanglari olingan avtomobilni. Propan gaz baloni bor. Zapaska balon, damkrat, ключ, hammasi bor. Dons. Qancha deyapsiz aka buni? Qancha deyapsiz? $5,200. Variant bormi aka? Variant yo'q, kelishtirib berasiz. Kelishtirib beradi. Nexia 1. Nexia 1 avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga oq rangdagi Nexia 1 avtomobili 2008-yilda chiqqan eng oxirgisi. Eurodiska o'zini kalpaklari bilan balonlari yangi to'rttalasi ham. Pravega bir kuruk bo'lgan. Rul Nexia 2-niki qo'yilgan. Magnitofon ham Nexia 2-niki. Lux Kansaner 4-ta oynasi ham knopkada tushiriladi. Propan gaz baloni bor. Zapaska balon joyida. Damkrat ключlari ham bor. Avtomobil holati yaxshi. Narxi $5,100. Kraskasi toza. Kelishtirib oxirini 5000 qilib beraman deyaptilar. Variant yo'q. Nexia 1 avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga kul rangdagi Nexia 1 avtomobili 2007-yilda chiqqan Eurodiska Lacetti kalpak bilan balonlar ham yangi. Pravega bir kurugi 20 ta deyaptilar. 20 mingta. Chiqul folik qilingan. Bagajni ochasizmi aka? Oynalar ruchkaga tushiriladi. Gaz baloni metal. Zapaskasi bormi aka? Bor. Bor, zapaskasini beradilar, damkrat, ключ hammasini beradilar. Qancha deyapsiz aka buni? Kraskasi radnoy. Qancha deyapsiz aka? $5,000. Variant bormi? Yo'q. Variant yo'q. Kelishtirasizmi? Kelishtirib beradilar. Nexia 1 avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga kul rangdagi Nexia 1 avtomobili 2007-yilda chiqqan. O'zini kalpaklari Eurodiska bilan balonlari ham holati yaxshi, ancha yursa bo'ladi. Probega 114 ming kilometr bo'lgan. Motor ochilmagan. Motor ochilmagan. Pioneer magnitofon qo'yilgan. Shixol qilingan, poligi bor, tablo almashtirilgan. Rul ham almashtirilgan. Ochasizmi bagajni? Ochaman aka. Aha. Zamokilik tushmay ketdi. Lyuks qansa nima aka? Yo'q, polyuks. Polyuks. Metan gaz baloni bor. Zapaska baloni bor, ключ, damkrat, hamma narsasi joyida. Kraskasi toza, radnoy hamma joyi. Javob kraskasi. Qancha deyapsiz aka? 4,5 bo'lsa beraman. $4,500 beradilar. Variant bormi? Variant yo'q, variant. Variant yo'q. Mana shu yerda ozgina xastasi bor, tamom. Nexia 1.